Assalomu alaykum, hurmatli YouTube a'zolari, kanalimiz obunachilari. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi agrotexnika do'konimizga mana yangi mahsulotimiz yangi partiyada keldi. 11-10 avtoblogimiz Bartovoyli. Xo'p. Bartovoyli. Xo'p, 20 ta ot kuchi bu, qo'shimcha dinamlari bor, zamokda zavodi bo'ladi. Xo'p, mana frezalar ham Bartovoyli, juda ixcham, juda qulay. O'rtada rezistor yo'q, alohida bittada olib ketadi. Balonlarimiz ham 4 ta balon bolta qotirilgan. Diskalarimiz ham mustahkam, balonlarimiz ham 6-12 balon. Mana mahalliklarimiz ham juda katta. Bundan kam kelgan, sanog'iga qolgan, bemalol telefon qilib murojaat qilishlaringiz mumkin. Manzillarimiz Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumani. Toshkent shahar, Chilonzor. O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish xizmatlarimiz bor. Nomerlarimiz Qashqadaryo viloyati uchun 90-005-4145, Toshkent shahari uchun 90-370-0280. Optim narxlarda qidiramiz. Mahalla tomonidan kredit bo'yicha ham chiqazib beramiz. Bemalol murojaat qilib olasizlar.